Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salom berishimdan oldin bitta ikkita bir gapni aytmoqchimanki, mana shu yerda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam deganlar inshaalloh qayer payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga sahobalar aytganki, ya Rasululloh, biz uzoqda bo'lsak bizni salomimiz sizga qanday yetib boradi degan. Va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, sizlar qayerda bo'lmasalaring ham sizlarni salomlaringda manga farishtalar yetkazdiradi degan. O'shanga biz Yevropada yashaymizmi, O'rta Osiyoda yashaymizmi, Amerikadan qayerda qaysi musulmon banda bo'lmasin, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga salovat aytsa, salom aytsa, farishtalar yetkaziradi. Bironta hadisda kelgan yo'qki, masalan, meni o'rnimdan salom beringlar deb. Hozir shunaqa urf odat bo'lib qolganki, lekin vallohu alam, vallohu alam, men olim emasman, men professor emasman, lekin salomlarni yetkaziramiz. Assalomu alaykum ya Rasululloh. Assalomu alaykum ya Habiballoh, assalomu alaykum ya Abu Bakr, assalomu alaykum ya Umar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Hamma musulmonlar yonidan sizga salom ya Rasululloh. Va men shu gapni aytmoqchimanki, ko'p kishi ota-onasini Madinai Munawwara va Makka shahriga yo'natish niyatlari bor. Har bir musulmon harakat qilsa Alloh taolo yetkaziradi. Inshaalloh har bir akaxonlarimiz, onaxonlarimiz, dadaxonlarimiz niyat qilgan bo'lsa Alloh taolo yetkazasiz. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni masjidlarga kelib namoz o'qib ziyorat qilishlik nasib etsin. Keyingisiga. Hech qachon odam birovni abtuzat qilish kerak emas. Ya'ni bir xillar mana abtuzat qiladi. Mani abtuzat qilgancha borib ota-onangga yaxshilik qilgin. Ko'proq onangga yaxshilik qilgin. Onangga yaxshilik qilgin. Mumkin onang ustivoshlari eski bo'lib qolgandir. Borib onangga yangi ustivosh olgin. Onang kasal bo'lsa, onangni doktorga olib borgin. Onangni paypoqlari eski bo'lib qolgan bo'lsa, yangi paypoq olib bergin. Mani abtuzat qilgancha borib onangga yaxshilik qilgin. Men hech kimni onasini yomonlamayman. Onalar farishta. Jannat onalar oyog'i ostidadir. Hozir biz ko'p odamlar baxil, hasadkash, hasadchilik bu yaxshilikka olib kelmaydi. Mana shu kommentariyaga bir xillar yozganki, "Uncha o'zingni reklama qilasan, borsang Alloh uchun bordingda, men Alloh uchun bordim." Mana shunday kelishimiz sababiga onamni roziligi bilan, onamning duosi bilan kelganman. Va ko'p hojilarni duosi bilan, roziligi bilan. Men hech kimga absurdat qilmaganman. Absurdat ham qilmayman. Absurdat qachonki odamda xato yo'li bo'lsa, absurdat qiladi. Aroq ichadigan bo'lsa, "Voy, buni ichma, bu harom." Zino qiladigan bo'lsa, "Ey, bu zino, bu harom." Singling, onang, xolang behijob turgan bo'lsa, o'shalarga chiroyli maslahat qilsang, o'shalarga aynaqalarga absurdat qilsalaring bo'ladi. Lekin bo'lar bo'lmas narsaga absurdat qilish harom, mumkin emas. Men yana qalbimdan aytamanki, yer yuzidagi musulmonlarga, regarliklarga, o'zbekistonliklarga, tojikistonliklarga, hamma mani zabonimni tushunadiganlarga shuni tilaymanki, shaqa kelishlaring nasib etsin. Hurmat bilan baxtiyor regarlik va sizlarga ham zamzam suvi ichishlik nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.